Assalomu alaykum hazrati insonlar. Mana yana bir marta sizlar bilan jonli yayındamız. Bugün savollaringizga javob beraman. Xo'sh, qani ochdik. Bemalol mana savollaringizni yozinglar. Oldingidek aytib qo'yay. Haqorat yozishlarning foydasi yo'q, sababi o'tkazmaydi. Haqoratlarni o'zingizga ko'rinadi, lekin menga ko'rinmaydi. İzohlarda ham hozir izohlarda ham boshqa bir kishiga topshirganman. U o'qib turib o'tkazyapti. Shuning uchun ham avora bo'lmanglar haligi trollarga demoqchiman. Qolganlar bemalol nima savollarni berishlaringiz mumkin. Ungacha men futbol haqida ozgina gapirib turay. Mana bu yil eng katta shov-shuv bo'lgan narsa Eron bilan Amerika o'yini bo'ldi. Chunki bu odatda sportni tinchlik timsoli deymiz, lekin sport ham mana siyosatga aralashib ketdi. Eron avvaliga Amerikani o'yindan chiqarib tashlash uchun FIFA ga murojaat qildi. Keyin Eronning boyagi o'yinchilari dastlabki o'yinda gimnni, madhiyani ijro etishmadi. Gimn chalingan paytda madhiyani ijro etishmadi. Undan keyin ulargacha qattiq bosimlar bo'lib, qarindosh urug'larni yoki garovga olib, hukumat shunaqa qilibdi. Bu oxirgi o'yinda nima bo'lsa ham Amerikani yutasizlar. Xomeyniyni o'zi o'sha chol hali keksayib qolganku, arang gapiradigan holatda shu o'zi telefon qilib bularni treneriga aytibdi. Hammasini to'plab o'sha yerda ki, agar Amerikani urib tashlasalaringiz shu gunohlaringizdan kechamiz. Bo'lmasa u gunohlaringiz dorni tagida turishlaringiz bilan oqlanadi degan ekan. Chunki buni ular hozir ulardan bittasi qochgan Istanbulda, Istanbuldan qayerga ketibdi. O'shani aytayotgan gapi bu. Lekin eng qiziq tomoni Eronni yutqizganiga Eronda juda ko'p joylarda bayramlar bo'lgan. Hamma ko'chalarga chiqib nima qildi, ularni keyin otishmalar bo'pti. Shu darajada bular xalq bilan hukumat u yerda qarama-qarshi bo'lib qoldi. Endi Amerikada ham odamlar xursand, biz yutdik deb, chunki bular ham ja qattiq hali kirishgan edi. Lekin endi bu yerda hukumat aralashmaydi. O'sha prezidentga ham savol berishdi, nimaga siz bu o'yindan oldindan hech narsa demayapsiz. U aytdiki, men yutsalar tabriklayman, yutqizsalar uni ham tushunaman dedi. Va haqiqatan ham shunday bo'ldi, chunki Amerikadagi nima bu o'yin sport o'yinlari davlatdan tashqari. Davlat uni moliyalashtirmaydi, davlat aralashmaydi unga. Ya'ni hukumat umuman aralashmaydi. Davlat deganda men hukumat nazarda tutayman. Hukumat aralashmaydi bu masalaga. Ammo tabriklaydi, boshqa qiladi, mukofotlar berishi mumkin. Xo'p, mana endi savollaringizni olamiz. Darvoqa ovozlar yaxshi bo'layotgan, yaxshi bo'lsa kerakki, savollar yozilyapti, hech kim hech narsa demayapti. Xo'p, Botir Karim, Shohjahon Ismoilov, Zamo, jurnalist Muzaffar Sobirov, va alaykum assalom hammaga. Xo'p, Muzaffar Sobirov, assalomu alaykum. Qirg'iziston O'zbekiston o'rtasidagi kelishimlarga fikringiz. Endi bunga kelajakka ko'rsatadi, meni fikrim shuki, umuman O'rta Osiyo bir bo'lishimiz kerak. Mana hozir O'zbekistonda suv zaxiralari tugadi. Suv zaxirasi yo'q. Mana shunday paytda endi bunday paytda odam majbur bo'ladi har narsaga. Shuning uchun ham bugun Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston bular hammasi bu tabiiy resurslar masalasi, yer, suv, boyliklar bular haqida kelishib o'rta bitta ittifoq tuzishlari kerak. Mana Rossiya bilan emas. Hozir Rossiya tuzaylik deyapti-ku, O'zbekiston, Qozog'iston bilan. O'zaro bular tuzsin bitta ittifoq. Mana shunday energetika, yoqilg'i va suv masalasida. Shunda bunaqangi muammolar o'rtadan ko'tariladi. Azaldan shunday bo'lgan, bu yerda yashaganlar O'zbekiston degan gap bo'lmagan, Qirg'iziston degan gap bo'lmagan u yerda. Yo'q edi bular. Bular bitta edi hammasi. Bir bo'lib yashashardi. Oxirida kelib bu uch xonlikka bo'lindi, amirlikka. Keyin mana hozir bu ahvol. Shuning uchun buni o'zaro ittifoq qilish kerak. Shunda bu masalalar o'z-o'zidan hal bo'ladi.
biz o'sha Türk dünyasının birligi deganda mana shularni ham nazarga olishimiz kerak. Bari keng bo'lishimiz kerak. Xo'p. Muhammad Ayub Qodirov, va alaykum assalom Aminjon Bozorov, Botir Karim, Rusya O'zbekistonga suqilishi nima deb baho berasiz? Rusya suqilaveradi, lekin O'zbekiston suqmasligi kerak-da. Hozir Rossiya endi mana ko'ryapsiz, ekonomikasi endi bunda juda ham pastlab ketyapti. Undan tashqari Yevroittifoq mana sanksiyalarni aylanib o'tadiganlar haqida qaror qabul qildi. Shunday paytda juda qiziq, masalan men bir joyda o'qidim, O'zbekiston juda ko'p 100 mingmi, 100 mingga yaqinmi televizor yetkazib beribdi Rossiyaga. Bu ham bir savol uyg'otayapti. Nima uchun? Balki televizorda bir haligi nimalardan foydalanildimi deb. Chunki Xitoydan olgan o'yinchoq dronlardan ular sal o'zgartirib dron yasayotgan ekanda, o'sha yerga chiplar qidirayotgan ekan. Balki shundanmi? Xullas O'zbekiston o'zini tortishi kerak. Endi ba'zilar aytayaptiki, Qozog'istonning Moskvaga viziti, ya'ni Tokayevni Moskvaga viziti bu Moskvani tinchlantirish uchun deb aytilyapti, lekin ayni paytda O'zbekistonni tinchlantirish uchun O'zbekiston Rossiyadan qo'rqmaydi, O'zbekiston o'zining yo'lini topib olgan degan gaplarda aytishyapti. Bunday tinchlanish kerak emas, bu juda katta xavotir. Nihoyatda katta xavotir. Buni xalq bilan o'ylab, gaplashib qilish kerak hukumat. Mana o'sha yomon deymiz, xoin deymiz, lekin baribir Qozog'istonning prezidenti aytdi. Menga shunday taklif bo'ldi, men qo'lladim dedi. Nega endi mana kecha Mirziyoyev bilan kechirasizlar, shu telefonning ovozini o'chirib qo'yay. Oldindan ovozni o'chirib qo'ymanman-da ismimdan chiqib. Mayli endi yana. Dag'a insofini kim telefon qilmay tursa. Xo'p, demak o'sha Qozog'iston prezidenti aytdi, ammo O'zbekiston prezidenti aytmadi xalqqa. Kecha gaplashdik kelas. Shu masalani gaplashgan aniq. U yerda faqat ikki tomonlama munosabatlar unaqa bunaqa deb bergan, lekin shunaqa ittifoq tuzilishi haqida degan gapni xalqdan yashirayapti. Demak ki rozi unga. Rozi bo'lmaganda aytardi, biz shunga aytdi, biz yo'q dedik derdi. O'zingizmi ruslar ko'ryapsizmi, hozir kelyap bosh vazir buni Samarqandda nimaga kelyapti bu? Haligi undan oldin ana u bir terrorist nimasi bor, deputatlarni boshlig'i u yerda Valodin degan juda yomon odam. Jirinovskiyni o'rniga shu qolgan hozir. Haligi shunaqa bayonotlar berib tuhmatlar qilib hamma yoqqa dunyoni turli tuman yolg'onlarni gapiradigan odam. Shu kelib turib O'zbekistonda aytyapti, Amerika bilan uzoqlashinglar, Amerika haligi bo'ri terisini yopingan falon falon falon. Endi Amerika yopingan ekan bo'ri terisini. A sen o'zingchi ochiqdan ochiq-ku nimalik qilyapsan? Shuning uchun teng munosabat qilish kerak. Hech bo'lmaganda teng. Ammo lekin ming afsus, bizdagilar hali ham cho'chishyapti-da. Bu yerda xalqdan foydalanish kerak, xalqdan. Mirziyoyev sekin aytib qo'ysin nimasiga, yordamchisiga. Chiqaringlar, partiyalarga aytsin. Milliy tiklanish chiqarsin odamlarni. Norozilik namoyishlari qilsinlar. Undan keyin aytsin, xalqimni men tinchitolmayapman desin. Nimaga endi buni albatta Rossiya bilan, yo'q Qozog'iston, Qirg'iziston o'zaro qilishsin. Rossiya kirdimi ish rasvo bo'ladi. Hozirgi bori ham yana yo'q bo'ladi. O'zi shunda ham hammasini Rossiya olib turibdi. Xo'p. Endi bu gaplarim Rossiyani yaxshi ko'rganlarga yoqmaydi, mayli endi. Ular meni Amerika parast deydi, shu fikrlarda qolaversin. Men adolat parastman, aytay sizga.
Amerika tamam bo'ladi mı? Başka bo'ladi mı? Başka bo'ladi mı? Adolatlı kılsa adolat paras. Mesela Amerika'ya kelgan paytlarimda men Amerikani tushunmasdim. Türkiye'deki umuman tushunmasdim çünkü Türkiye matbuotı to'la to'kis Amerika'ya karşı qaratilgan. O'zimizda bo'lganda umuman tushunmasdim. Çünkü bütün Rossiya matbuotı to'la to'kis Amerika'ya karşı. Hamma yoqdan qarshi bo'lgandan keyin tabiiyki siz ham qarshi bo'lasiz. Keyin men bu yerda siyosatni o'rgandim. Hammasini tushunib olganimdan keyin sizga doim aytamanki, Amerikaning siyosatiga baho berish uchun kamida 20 yil yashash kerak ekan bu yerda deb. O'shanda tushunib yetasiz. Xo'p, Shuhratbek Ubaydullayev, Shabnamga qanday tahdid bo'lishi yoki nimalar qilishlari mumkin? Endi oldingi o'sha nima suhbatimizda aytgandim, Shabnam boradi, indamaydi deb, mana xuddi shunday bo'ldi. 10-15 kun indamaydi dedim. 10-15 kun indamaydi, bolasini maktabga qo'yadi, hammasi bo'ladi, lekin ularda ikkita varianti bor. Shulardan bittasini qo'llaydi keyin. Birinchi varianti Shabnam aytgan mamarozalar bor-ku, shulardan birortasi keladi-da uni sotga beradi. Yoki ikkinchi varianti shulardan birortasi keladi-da ular janjal qiladi-da, ikkalasini ham jinnixonaga olib borib tiqdik deydi, Nargisini keyin chiqarib yuboradi. Shunaqa ikkita variant bo'lishi kerak ularda. Boshqa nimaga bormaydi. Bular endi haligi astalik bilan, ustalik bilan qilishyapti. Mana hozir Qoraqalpog'istondagi voqealarni uyushtirganlarni sud bo'layapti-ku, ko'ryapsiz-ku, u yerda ham shunaqa siyosiy o'yinlar qilyapti, chiqib gapirganlar hammasi. Bir paytlar deylik Human Rights Watch o'zini himoya qilgan odamlar bugun chiqib Human Rights Watch'ga qarshi gapiryapti. Endi Human Rights Watch aytdiki, to'g'ri, masalan, ularni sud qilyapsiz, ayni paytda o'sha yerda nimalardan ham, huquq-tartibot idoralarining odamlaridan ham anchaginasi qoidalarni buzgan, ba'zi odamlarni otib tashlagan, o'ldirgan degan gaplarni aytdi, uni ham tekshiringlar dedi. Xo'p, tekshiramiz deb tekshir. Darro kompaniya o'sha Human Rights Watch'ga qarshi kampaniya boshlanib ketdi-da. Balki rostdan ham bo'lgandir, bilmaymiz-ku. O'sha paytda hammasi yopiq edi. Ya'ni melisalarda, prokuror bularda hammasi qandayligini o'zingiz bilasiz. Shuning uchun uni ham bo'ldi, tekshiramiz desin dedi. Xo'p. Samsung Yunusjon G'afurov, rahmat, hammalaringizga va alaykum assalom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Trollar ham odam bo'lar bir kun debdilar. Farrux Obidov, Jahongir aka, Amerikada iqtisod ko'tarilishi kutilyaptimi? Amerika iqtisodi pasaygan emas hozir. O'rtada bir pasaydi, lekin hozirgi e'lon qilayotgan natijalariga ko'ra 2.5% o'sish bor. 2.9 deyapti. Lekin ilgarilari 7-8, bugunda o'sish shu pasayishi, ammo bular deylik Ukrainadan katta, u qadar katta zarar ko'rayotgani yo'q. Chunki bu neft qazib chiqarish o'ziga yetadi. Endi bundan tashqari yana hozir Chevron degan tashkilotga ruxsat berdi Venezueladan sotib olish uchun. Ya'ni bu masala hal bo'lib ketadi. Biroz inflyatsiya baland, ammo inflyatsiyani nimasiga odamlarga turli tuman yordamlar qilinyapti. Masalan, deylik pensionerlarga, men o'zimdan bilaman, biz olayotgan pensiyani mana 1-yanvardan o'sha inflyatsiya darajasida oshiryapti. 8% bo'lsa 8%, 10% bo'lsa 10%, shu darajada oshiryapti. Boshqa joylarda ham mana shunday choralari ko'rilyapti. Endi bu yerda muxolifat hammavaq kuchli. Muxolifat doim hukumatda prezidenti onasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatib turadi. Hatto ekonomika osmonga chiqib rivojlanib ketsa ham baribir kamchiliklarini topadi. Baribir juda qattiq har kun tanqidiy materiallar beradi. Chunki muxolifatni vazifasi shu reviziya qilish hokimiyatni va keyin uni o'rniga kelish. Bizda bilasiz muxolifat yo'q. Darvoqa shu yaqin kunlarda bir 10 ta ko'rsatuv qilmoqchiman, Mirziyoyevning 10 ta xatosi. Va ularni shu xatolarni tuzatish mumkinmi, tuzatish mumkin emasmi? Agar tuzatiladigan bo'lsa,
qanday tuzatish mumkin? Mana shu masalada bir 10 ta dastur qilib o'zimni fikrlarimni birma-bir aytib bormoqchiman. İlgari ham aytildi shular hammasi ko'p aytilgan. Lekin bitta tizimga tushirib shuni 10 ta qilib bir davom ettirib qo'ymoqchiman. Agar shunga sizlarda ham fikrlaringiz bo'lsa, qaysi Mirziyoyevning qaysi xatolari umuman tuzatilmaydigan holatlarga keldi, qaysilarini tuzatish mumkin, qanday tuzatish mumkin? Mana menga yozsalaringiz agar, uni ham qo'shib ketaman. Xo'sh. Yanchar Quyon. Jangraga sizning efirlaringizni Mirziyoyev ham ko'rarmikan? Shu haqida gapirsangiz. Endi men aniq bilmayman, u ko'radimi yo'qmi, chunki hozir endi uni ancha narsadan izolyatsiya qilishgan. Lekin ba'zi aytilgan gaplarni yetkazishadi. Yetkazgan paytida balki qiziqib qolsa ko'radi o'zi. Ammo lekin ba'zi jiddiy aytgan gaplarimiz yetib borganini uni gaplardan, unga yozilgan nutqdan yoki qaror qabul qilinayotgan qarorlardan sezib qolamiz. Endi uni balki mendan eshitib turib ba'zilari o'zini taklifi qilib ham olib kirishi mumkin, ammo lekin u ham xavfli. Bir kun uni o'zi ko'rib qolsa, "Yep, buni sen bu yerdan olgan ekaningki" deyishi ham mumkin-da. Shunday, uni hammasini ko'rib boradi deb men sizga aytolmayman. Xo'p, Jahongir aka, Shabnamga o'yin qilishmasmikan, nima deysiz? Yuqorida aytdim fikrimni. Xo'p. Farrux Obidov, borsak qanday biznes qulay Amerikada? Amerikada juda ko'p bizneslar qulay. Agar ingliz tilini bilsangiz, yo'llar butun ochiq. To prezidentni yonigacha ishga borishingiz mumkin, ishlar ko'p. Agar yaxshi bilimli bo'lib nima bo'lsangiz. Agar rus tilini umuman bilmasangiz, New Yorkdan boshlaysiz. New Yorkda rus tilini bilmaganlar ham hammasi ishlaydi. O'sha ingliz tilini deyapman, rus tilini deyapman. Ruslar bilan ishlaydi-da ular. İngiliz tilini bilsangiz, ama yollar açık. O New York'ta ham ozgina rus tili gapirish kerak, çünkü orada ruslar ko'proq iş beradi yoki o'sha yerdan kelgan yahudiylar iş beradi. Ama birozgina o'rgansangiz, darrov nimaga bu shoferlikka o'qib, shu yerda nimasi guvohnomasini olasiz. UK'da degan mashinalarda mana juda yaxshi pul qilishyapti, yo boshqa tomonlarda ham ish ko'p. O'tgan safar men aytgan edim, mana elektr o'rnatish tizimida yoki uylarni remont nimasida, qurilishlarda, bularda ish nihoyatda ish ko'p. Mana shu oddiy ishlar ham lekin yaxshi pul to'laydi. Xo'p, valaykum, valaykum hammaga. Valadin nega Toshkentga keldi va bugun Mirziyoyevga telefon qildi? Ular qaysi mavzuni muhokama qilishgan bo'lishi mumkin? Buni ham yuqorida gaplashdik, aytdim. Xo'p. Abdushukurov Bobomurod, Nuriddin Latipov, Zamu, Ukraina va Rossiya haqida nima deya olasiz? Oqibati qanday bo'ladi, debdilar. Endi oqibati baribir har qanday urushda oqibati sulh bilan tugaydi. Qachondir baribir oldin bir necha marta aytdim buni, o'zimni variantlarimni aytdim oldingi suhbatlarda. Qanday tugash bo'yicha men o'zimni qarashlarimni oldingi suhbatlarda aytdim. Xo'p. Yana shunday. Hamma salom beryapti. Rossiya, Ukraina, Rossiyancha qattiq so'rashyapti. Endi bilasizmi, bitta narsa qo'shimcha shu bo'lishi mumkinki, hozir endi Rossiya yana 300 ming odamni tayyorlabdi. Shu 300 ming odam tayyorlandi, uni frontga tashlar ekan. Agar vaziyat Ukraina tomonga juda ham yomonlashib ketayotsa, kecha Estoniyani tashqi ishlar vaziri bir gap aytdi. Biz dedi, muhokama qilyapmiz Ukrainaga Rossiyani ichiga otishga ruxsat berish masalasini. Shu paytgacha ruxsat berilmagan. Bizni qurollarimizni ishlatyapsan, lekin Rossiyani ichiga otmaysan deyilganda. Agar ular ruxsat bersa va u yerga boyagi 150 kilometrga boradigan artilleriya boshqa qurollarni bersa, ana unda yana ham urushni ko'lami katta bo'lib ketadi, yomon bo'ladi. Xo'p.
İngiliz dilini yaxşı bilgənlər üçün Amerika universitetləri grant beradı mı? Şimdi qara, Amerika'da nəhayətdə köp universitetlər var. Və həməsi pullik. Amma lakin oqiy digənlərini 80% bepul oqiydi. Ana şular grantlar oladı. Hükümetin grantları var. Tashkilotlarning grantlari bor, juda ko'p hukumat tashkilotlarining grantlari bor, qolaversa universitetlarning o'zining ham grantlari bor. O'shani siz agar yozsangiz, ular bir esse yozdiradi, misol uchun, yoki bir kutilmagan narsalarni yozdiradi sizga. Qaraydiki, sizdan kuchli odam chiqyaptimi? Kuchli odam bo'ladimi? Sizga shuni nima qiladi? Beradi. U dunyoni qayerda bo'lsangiz ham sizni yozgan narsangiz ularga kelgusida sizni yaxshi odam bo'lishingizni ko'rsata olsa, sizni chaqirib oladi ham, yo'l kiraingizni ham hammasini beradi. Shunaqa juda ko'p nimalar bor. Buni internetda o'tirib ingliz tilini bilsangiz, shunday qidirsangiz darrov chiqadi. Mana shularga yozib jo'natish kerak. Boyagidek ura narsalar emas. Oddiy, ammo lekin jamiyat uchun, dunyo uchun, kelajak uchun foydali fikrlar yozish kerak. Doston Zaripov, savolim shuki, SHM nega qo'ldagi tayyor iyakdan qolgan tuzumni o'zgartirdi, ozmi ko'pmi erkinlik qilaylik qildi, chunki u ham diktator, undan ko'ra tayyor tuzumda davom etmadi. Endi u iyakni tuzumi butunlay endi yomonlikka olib kelyapti. U katta qo'zg'olonlarga allaqachon katta qo'zg'olonlar bo'lardi O'zbekistonda. Bu Rossiya metodini qildi. Ya'ni ozgina bir joydan o'sha shishayotgan sharda ozgina bir joydan ozgina havoni chiqardi. Lekin hozirga kelib yana eski o'shanga qaytyapti. Yana ko'rayapsiz odamlarda norozilik kuchayib ketyapti. Chunki norozilik kuchayavergandan keyin juda yomon bo'ladi. Shundan bular ozgina erkinlikni beryapmasdan matbuotga to'la erkinlik bergan yo'q. 2ta, 3ta, 4ta veb sayfalarga yoki 1ta, 2ta blogerga bergan, tamam. Qolgan gazetalar, boshqalar, ular hammasi ura. Masalan, shu yerda men kuzataman har kun. Unaqangi bir jiddiy nima qila olmaydi, hatto o'sha eng yuqori nimalarga borib yeta olmayapti o'zbek matbuoti. Mana bizda, men endi bu yerdagi bilan o'lchaymanda, Turkiyada bo'lsam Turkiyadagi bilan o'lchardim. Bu yerda muxolifat masalan talab qilyapti, prezidentning o'g'lini, Baydenning o'g'lini sud qilishdi va uni hozirdanoq bular boshladi, tekshirishdi. U qayerlarda nima qilgan, Ukrainadan qayerda faoliyatni hammasini kompyuterdan bir narsalar chiqqanmi, shuni tekshiryapti. Shuni gumburlatib urayapti gazetalar ham hammasi. Bundan boshqa ham ular doim shunday qidirib yuradi. Ammo bizda hali unaqangi jiddiy o'zgarish bo'lgan emas. O'sha men Mirziyoyevni o'nta xatosi deganda aytaman. Bunaqa bir fundamental o'zgarishlar bo'lgan emas-da. Korrupsiyaga qarshi agentlik tuzildi. Agentlik rahbari bugun yozibdiki, korrupsionerlar deydi, suvaraklarga o'xshaydi. Lekin suvaraklar, hattoki suvaraklar ba'zan tozalab ketadi o'zining joyini. Bular yo'q, deyapti. Xo'p, shunday ekan, bu suvaraklardan qani nechtasini ushladilaring bu? Yuribdi-ku katta suvaraklar. Katta suvaraklar yuribdi tog'larda, toshlarda, hamma yoqlarda borib maishatni qilib, gumbur qilib yuribdi. Hammasi milliarder. Jurnalistlar ham ularni yonida. Ular bilan ham tog' bo'lib yuribdi. Shu korrupsiyaga qarshi kurash. Qaysi qilgan ishni ayting? Mana investitsiyalar bo'yicha ko'rib o'tiribsizlar nimalar bo'lyapti. Yo boshqa sohalar. Siz ayting mana shu sohalarni aniq deng. Men o'zim aytganman, aniq qaysi sohalarda birinchi ikki o'sha dastlabki 2 yilda qildi. Shu aniq sohalarni men takror aytganman. Shu to'g'ri bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Ammo lekin keyin hammasi orqaga ketdi-da.
halkın hamma ayıplar özümüzde çünkü biz birleşip mevcut tüzümden talep kılmayapmaz. Biz birleşip şu tüzümden talep kılsak şu yurtta maza kılıp yaşayış imkanı buladı birleşeylik deyipti. Bir kişi kişiyem hatta uzlarım isimlerini yazmaktılar. Dav deyip koyduklar. Gördünüz mü? Adam birleşeylik dediğin adam birinci özüne yeter. Men falancı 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 ödeme. Keliler birge birleşeğimiz dedi. Bu huddiki alık provokasyaya okşap kalat da isim vermegenizden ki. Menden köp alık dindar dinçiler hafa buladı siz dedi. Nega bunca mulla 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 deysiz? Ki bir tasga yazıp yubordum. Ha bu mesela nima chala mulla deb aytaymi dedim. Mulla mulla dedilar. Shuning uchun men nimaga gapiraman? Yozadi ular o'zi ismini qo'yishdan qo'rqadi. Qo'y ismingni. Qayerda yashayotganingni ayt menga. Men yashirmayapman-ku. Mendan nega qo'rqasan? Yoki internetdan boshqada nega qo'rq? Agar qo'rqayotgan bo'lsang, demakki bir gunohing, bir aybing bor. Hozir 159 bilan obor tiqmayaptiki hech kimni. Agar haqiqatdan ham din yo'lda to'g'ri bo'lsang, haqiqatdan ham uydirma qilmayotgan bo'lsang, unda ochiq bo'lish kerak. Yurtda qancha odamlar mana ochiq chiqib gapirib yurtdiki, hech kim hech narsa deyotgani yo'q. Bu ham xuddi shunday. Mana birlashaylik deyish ham shunday. Undan ko'ra odamlarga tushuntiringlar. Deputatını aytaman qayta-qayta deputatını senatorını shunday qat'anovlarni qattiq olish kerak. Kirib oling uyiga borib, uni uyida uyingizda sizda chiroq yo'qmi? Uyingizda sizda gaz yo'qmi? Kiring uyiga, unda bor. Boring, to'planib kirib olinglar uyiga qani. Darro yugurib kel sizlikni yoqib beradi. O'shalarni ishlatish kerak. Menimcha bu odam ham yozganda shuni nazarda tutdi. Talab qilaylik debdi. Tovu talab qilmasa hech narsa bo'lmaydi. Chiroq o'chdi misol uchun. Ikkita ayol borib o'sha elektrostansiyaga borib janjal qilib yoqtirishi mumkin. Ammo uyda o'tiraversa elektrostansiyadagi ham tepadan uchir degan bo'lsa uchirib o'tiraveradi. Oddiy juda ham jo'n qilib aytayapman-da yetib borsin deb. Shuning uchun ham albatta talab qilish kerak. Talab qilmasangiz hech narsa bo'lmaydi. Xo'p, Texas, urus yaloqlar baribir ko'p O'zbekistonda. To'g'ri, lekin baribir shuni tushuntirish kerak. Qancha bo'lsa ham isbotlab berish kerak. Mana kecha menga bittasi aytayapti, yozayapti. Sen deydi Amerika paras, Amerika unday qildi, bunday qildi. Men u bilan biroz bahs qildim. Xo'p dedim. Amerika yomon. Lekin Amerika O'zbekistonga nima yomonlik qildi? Bu darro Suriya, Liviya, Qaddafi deyapti. Men aytdim, Qaddafini o'zining odamlari o'ldirdi. Iroqda Saddam Husaynni ham o'zining odamlari osdi. Chunki 1.5 million odamni o'ldirgan edi u ham. Ana u ham xuddi shunday qilgan edi. Dedim, Amerika nima qildi O'zbekistonda? Qani ayting. Baza qildi, chiq dedi, chiqib ketdi. Ammo Rossiya nima qildi? Nega buni yashirasiz? Yo bilmaysizmi? Necha ming odamlarni Rossiya O'rta Osiyoga borib bosib kelgan paytda o'ldirdi. Qirg'in barot qildi. Mana keyin bu Oktyabr revolyutsiyasi paytida yana qancha. Undan oldin Samarqandni Cho'pon otadan turib haligi to'plar bilan urdi. Buxoroni to'plar bilan yakson qildi. Bu keyinchalik Oktyabr revolyutsiyasi paytida nimalar bilan haligi aeroplanlar bilan bombardimon qildi. Qo'qonda, boshqa yerlarda qanchadan ming odamlarni o'ldirdi, so'ydi, doriga osib qo'yib, arava bilan ko'chalarda aylantirdi. Keyin yana millatni gullarini hammasini 7000 odamni birdan yo'q qildi. U Rossiya qildi buniki. Mana shunday tushuntirib bering. Sizga hech qachon do'st bo'lmaydi. U Rossiya ish beryapti, non beryapti deyapsiz. Siz ishlayotgan haqni 10dan 1ini beryapti, 9ini olyapti. Nega siz bilan bir xil ishlayotgan odam Amerikada oyiga 20.000 dollar olyapti, 10.000 dollar olyapti. Mana yuk shoferlari yo boshqalar. Nega siz 200 dollar olyapsiz? Nega bermayapti baravar mehnat haqqingizni?
Mana shunday qilib tushuntiring. Ana o'shanda ha deb o'ylashi mumkin odam. Xo'p. Qoraqalpoqlar suvda haqida ayting debdi. Qoraqalpoqlar suvini ko'rsatishmayapti. Ba'zilar chiqib aytayapti, unisi bo'yniga oldi, bunisi bo'yniga oldi. Falon falon deyapti, qaysi bittasi yig'labdi u yerda noto'g'ri qildim debdi. Mana shunaqa gaplar. Ammo lekin sudda agar ochiq qilishganda ko'p narsani bilardik. Fozilov Musa, Amerikada ham O'zbekistonga o'xshab kechasi undan keyin ko'chaga chiqsangiz militsiya olib ketadimi yoki bu borada erkinlik bormi? Yoshlar ko'chaga chiqish haqida aytayapman. Amerikada 24 soat chiqishingiz mumkin. Mana Amerikada yashayotgan o'zbeklardan so'rang, 24 soat katta-katta do'konlar ochiq. Mana shu Walmart degan do'kon 24 soat ochiq bo'ladi. İstegen payette var adam. Boring adam. Keçe, yarım keçe varsa yazam adam. Keyin keçesi bilen işleydi. Yani restoranlar, başkalar, oyungohlar var, parklar var. Mana karın, ben uzunluğa aytaman. Mana 20 yıldan aştı ki yanımda. 24 yıl buldu. Bir marta, hayatımda bir marta köçede, bir cahada ben militsiyaga, politsiyaga ro'para kiyganim yok. O sizi köçede hiç kim sizi uşlamaydı, tekşirmaydı. Hakkı yok onge. Uyizge kelişke hakkı yok. Uyizge bastırıp kirişke hakkı yok onge. Sud Allah'a sanksiya beriş gerek. Ana ondan keyin kirişi mümkün. Uşandan sud yazadı. Eşikti takıllatıp kireyim mi? Kirsin mi? Ya ki buzup kirişke hem haklı mı? Sud delanı kurup çıkardı ama yani çünkü karar sud karar veradı. Şunun için bu men aytsam endi buyog'ini maqtayapti Amerikan deydi, lekin yomon tomonlari bor. Haligi o'sha o'tgan safar aytdim, boya qurol masalasida qurolni nazorati yaxshi emas. Mana ko'chada ham qurol sotiladigan joylar bor-da, odamlar ko'chadagi nimalarda ham sotiladi. Shuning uchun ba'zi shaharlar Chicago'ga o'xshagan, New York'ga o'xshagan shaharlarda juda haligi jinoyatchilik baland. Otib ketishlar, boshqa bo'lishlar, mana bular ham bor. Kechasi chiqishdi mana shu tomoni yomon. Chunki ba'zilar kechasi chiqadi, ikkitasi mashina bilan ketyapti, taq-taq-taq bir-biriga o'tayapti yoki o'yin uchun otadi-da, ko'chada yurgan odamga tegib ketishi mumkin. Bu endi o'sha Washington shahrini bir tomonida bo'lishi mumkin. Yoki New Yorkni ma'lum bir joylarida, Chicago'ni ma'lum bir joylarida shunaqangi holatlar bo'lishi mumkin. Xo'p, Jahongir aka, Safarbekjon kanalini kuzatib borasiz va uning fikrlariga qanday qaraysiz? Ilgari aytganman, men uning kanalini kuzatmayman deb. Chunki men uni nima deyishini, qanday fikrlashini hammasini bilaman. Ilgari ham bizga ko'p haligi muxolifatni ko'zga ko'ringan odamlarga hammasiga tuhmat qilib chiqqan. Bir paytlar Muhammad Solihni yonida yurib, rosa tuhmatlar qilib yozgan, kitob yozgan. Ha, keyin o'zi ko'rsangiz, nima? Shuning uchun men uni umuman bir fikrini inobatga ham olmayman. U bir yolg'onchi deb hisoblayman. Chunki yolg'on tuhmatlar yozgan. Men o'zimga yozganki, bu degan deputat bo'lganda birovdan degan pul olib, uni ishini bajarmagani uchun uyini yoqib yuborgan deb kitobida yozgan shuni. Muttaham deganman. Men deputat 90-yilda bo'ldim. Meni uyimni yonib ketgani 1985 yilda edi. Kırıksız tohmat da yani kart. Rasa maşını tohmat keş. Tohmat tıkılıp utura uğradı. Tek de atrafta yani şuna kadar tohmatçılar var. Ular da ben muhalifatım deyip savlamayım. Ular şu aylantırıp yura uğursa bu oldu bana şimdi. Ularda fikir yok. Yalgan da ura, yalgan satadı fakat. Hani ya da adam, ya da adam var, ben falancı, ben onu dey, ben onu dey dedi. Lekin boshlanishda o'z tanga o'g'risidan boshlangan. Endi qo'ylar endi mayli yana shunga bormaylik, men bu masalalarga umuman kirmayman degan edim. Bilmasdan o'qib yubordim. Umuman mayli bu. U ham yashab yuraversin. Fikri bo'lsa aytib yuraversin, ko'rsatuvlar bo'lsa ko'rsatuvni qilib yuraversin. Ammo lekin tuhmat qilmasa bo'ldi. Tuhmat qilsa, keyin chatoq hammasini ochib tashlashimizga to'g'ri keladi. Tuhmat qilmasa yuraversin yo'lda.
tanqid qilsa tanqid qilsin, ammo lekin tuhmat qilmasa bo'ldi. Xo'p, Mirziyoyev bu ketishda oilaviy boshqaradimi Shohjahon? Hozirda o'zi oilaviy boshqaryapti-ku. Hozir allaqachon oilaviy boshqaryapti. Otabekov Atxamjon, assalomu alaykum, ayting, Valodin kelibdi, nimalarni tushuntirib bersangiz. Aytdim-ku, Valodin o'sha bekordan bular hozir nima bo'lsa ham O'zbekiston bilan turli tuman shartnomalar qilib, sanksiyalarni chetlab o'tishni O'zbekiston orqali qilmoqchi, O'zbekistonni olovga tiqadi bular. Hozir ittifoq qilamiz deydi, u qilamiz, bu qilamiz deydi. Aldov suldov bilan masalan televizor yuboramiz deydi-da, boshqa narsalar yuboradi. Bu yuboramiz deydi-da, boshqa narsa yubora, bitta joydan qo'lga tushadi. Yoki umuman O'zbekistonni shu o'zidan tashabbus chiqartirib bir kun qo'shib olamiz degan fikr borlardi. Ukrainani urush bilan ololmayaptimi? SSRni tiklash uchun kimdir tashabbus qilish kerak bu yerda. Mana shuni hozir bular ishlayapti shuning ustida. Shu qisqa tushuntirish mana shu O'zbekistonni deyarli ruslashtirdi-da bular. Mana ruslashtirish haqida Tanzila Norboyeva haqida gapirganda aytganman qancha ruslashtirayotganini. Shuning uchun shu urus qullar ko'payib ketdi ichkarida. Endi urus qullar bilan bittama bitta ko'zi ochilgan odamlar, uyg'oq odamlar, fikri tiniq odamlar bittama bitta ishlash kerak. Bittama bitta tushuntirish kerak. Yaxshilab. Bo'lmasa juda qiyin bo'ladi. Xo'p. Hammaga ayting, bolalarni o'qitsin, Rusiyaga qullikka jo'natmasin debdilar Abdurahmon Abdulla. Endi doim aytamiz buni, doim aytamiz. Hozir endi hamma rus tiliga o'qityapti. Mayli rus tiliga ham o'qiting, lekin boshqa tillarga ham o'qiting. Bugun dunyoda eng keng yoyilgan tillarga ham o'qiting. Misol uchun o'sha Rossiyaga borib ishlasa, Rossiyada deylik bir millioner bo'lib ketadimi, katta odam bo'ladimi, zo'r olim bo'ladimi? Shunga ko'zingiz yetsa, ruschaga o'qitasiz. Lekin bo'lmasa dunyoda ingliz tili bor, nemis tili bor, fransuz tili bor yana. Butun dunyoda kecharli va katta ilmiy ishlar qilsa, hamma joyda o'tadigan shunaqa. Tushunishim, tilni o'rgating, bilimni bering bolalarga. Aytamanki, investitsiyani hamma bolalarga qilish kerak. U birovga pora berish kerak emas. Bolangizni o'qiting. Maktabmi? Maktab o'zini ishini qiladi. Maktab bolangizni shu hukumatni yo'liga solib beradi. Hukumat nima desa shuni qiladigan va prezidentni sevadigan qilib beradi maktab. Ammo siz o'zingiz bu yerda o'qitishingiz kerak. Siyosiy fanlarda, boshqalarda hammasini tushuntirishingiz kerak. Bolalar ko'zi ochilib borsin, tushunib borsin. Mana hozir ko'plar pushaymon bo'larki, men 30 yilim bekor ketibdi deganlarni yuzlab xatlari bor menda. Yuzlab. Keyin tushunib qolishyapti, kech bo'lyapti. Shuning uchun ham iloji boricha o'sha matematika, ximiya, fizika shu sohalarni maktabdan yaxshi olsin. Ammo tarixni, bu siyosiy fanlarni, boshqalarni siz o'zingiz yaxshilab tushuntirib boring. Masalan, unaqangi radikal tarzda emas, o'tmishini bilsin. Mana shu yillar, shu yillarda mana shunday voqealar bo'lgan. Misol uchun, Rossiya bosib kelgan paytda shunday voqealar bo'lgan. Oktyabr revolyutsiyasi bo'lganda mana shunday bo'lgan. Mana shu odamlarimiz mana shunaqa bo'lgan. Shulardan hammasini o'zingiz o'rgatib borishingiz kerak parallel. Qolgan bilimni maktabdan olsin. Maktabda yaxshi o'qitmasa uni, unga ham kerak bo'lsa haligi nima boshqa muallimni olib o'qitish kerak. Xo'p, Atxam Narzullayev, turkiy millatlarning birlashuvi Xitoyga raqobatbardosh bo'la oladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Albatta bo'ladi. Xitoy hozir bitta o'sha yerda Uyg'uristondan qo'rqib o'tiribdi-da. Ko'rdingizmi o'sha Uyg'urlarni uyiga qamab qo'yib, eshigini quflab qo'ygandan keyin yonib ketdi uy. Qancha Uyg'ur o'ldi. Shundan keyin oyoqqa turib ketdi hozirda. Qancha joylarda mitinglar, namoyishlar shunaqa bo'ldi. Umuman Uyg'urlardan qo'rqqani uchun ham 1 million
odamni qayta tarbiyalaydigan lager qilib uyg'urlarni o'sha yerga tiqib qo'ydi. Ammo lekin bizgilar jim. Hech kim hech narsa demaydi, yozmaydi ham. Bo'yas kimdir aytdi-ku, matbuotni erkin qildi Mirziyoyev deb. Nega yozmaydi Xitoyda uyg'urlar mana shunday ahvolga tushayotganini? Nega u faqat bitta Amerika himoya qilish kerak? Amerika Kongressi shuni gapiryapti, prezidenti gapiryapti, matbuoti gapiryapti, har kun ko'rsatyapti. Yo'qda bizda yo'q, biz bu jon jigarimiz. Nega ko'rsatmaydi? Nega shuni to'rtta bola shunday bolachalar yonib ketdi, uyg'urdi bolachalari yonib ketdi. Kecha televizorda ko'rib ko'zimga yosh keldi. Yo'q, bizda g'ing demaydi. Lekin birlashsa, mana O'rta Osiyodagi jumhuriyatlar birlashib, bu yerda Turkiya bilan bir bo'lsa, katta kuch bo'ladi. Haqiqatan ham ana unda Xitoyda ham, Rossiyani ham o'rtasida juda katta kuch bo'ladi. Ammo lekin yana Rossiya o'yin qilyapti, unday ittifoq qiladi. Ertaga o'sha Turkiya nimaga ham a'zo bo'lib oladi-da buzadi. Shuning uchun sal prinsipial bo'lish kerak-da, biz rahbarlar so'zda turadigan bo'lish kerak. Ammo lekin endi tili qisiqda ko'pini. Xo'p, yana bitta savol olaylik. Amerika kelajakdagi pulni yo'q qilib, faqat plastik kartalarni joriy qilmoqchi ekan. Agar shunday bo'lsa, bu qanchalik foydali va amalga oshadi? Fozilov Muso. Endi hozirda o'zida Amerikada 90% karta bilan ishlanadi hozir. Masalan, 24 yil bo'lsa, shundan 22 yil ishladim. Biror marta men qo'limga pul olganim yo'q. Pul maoshim shunday bankaga borib tushadi va meni kartlarim bor. Qayerda o'sha kartlarim bilan to'lab yuraveraman, bankdan kartimga avtomatik ravishda har oy o'tadi. O'zi aylanadi, mana shunday aylanib yuraveradi. Hech naqd pul kerak bo'lmaydi. Biror hech masalan shu juda kerak bo'ladigan bo'lsa, uyiga pizza zakaz qilsangiz, buyursangiz beraman desangiz. Hozir u ham o'sha buyurayotgan paytda olib keladigan xizmat haqqini ham qo'shasiz. Shu bilan kartangizdan oladi. Shuning uchun bu allaqachon Amerikada bu narsa hal bo'lib bo'lgan. Endi naqd pul ko'proq haligi kimlarning orasida desam, mana bu davlatdan yordam olib yashaydiganlar bor. Masalan, bola chaqqasi ko'p, davlat yordam beradi, o'zi ishlamaydi yoki kasalman deydi. Bayagi yordam dasturlarida turadi-da, keyin ular yashirincha ishlaydi biror joylarda. Shu naqdga ishlayman deydi. O'sha ishlatadigan odam ham amerikalik bo'lsa qilmaydi bu ishni. Chetdan kelganlar, shu yerda biznes ochganlar, ha, bunga kam beraman deydi. Lekin bir amerikalik boshqani hujjatli odamni ishlatsam ko'p ketadi deydi. Chunki hujjatli odamni ishlatsa sug'urtasini berish kerak. Bankda yana tovon pulni boshqalarni qo'yish kerak-da. Bunaqada bularni ishlatsa o'sha joyda hozir kerak. Ammo lekin kelgusida umuman mutlaq agar kartaga o'tilsa bu yaxshi bo'ladi degan fikrdaman men. Xo'sh. Bir-biri bilan urushib ketyapti shekilli odamlar. Hamma boshqalarga savolda. Ustoz javob uchun rahmat debdilar. Salom Jahongir aka, iltimos o'z tarjimai holingizdan ozgina so'zlab bering qisqacha. Sardor Nabijonov. Endi tarjimai holim internetda turibdi. Mana meni sahifamda ham turgan. Kitob ham yozganman. Istasangiz mana 60 ning 60 lahzasi degan kitob bor. Nimada ham sotib olishingiz ham mumkin. Internetda bor. Yozsangiz chiqadi. O'sha yerda butun tarjimai holimni hammasini yozganman. Batafsil ipidan ignasigacha. Hech narsa qolmagan. Hammasini lahzasigacha yozganman. Shuning uchun ham endi bu yerda uni takrorlab o'tirish o'zimni maqtashday bir gap bo'lib qoladi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.